Mushtariy Razoqova Olmazor tumanida joylashgan 278-maktabning 11-sinf bitiruvchisi. U joriy yilda o'zining o'qishda erishgan yutuqlari hamda a'lo bilimlari uchun oltin medal sohibi bo'ldi. Bundan tashqari, sport sohasidagi yutuqlari uchun 2020-yilning yanvar oyida O'zbekiston Milliy Universitetining Taekwondo fakultetiga talabalikka imtihonlarsiz qabul qilindi. 19-iyun kuni o'tkazilgan Toshkent shahar hokimining poytaxt yoshlari bilan uchrashuvida Jahongir Ortiqxo'jayev mushtariga Spark avtomobilini sovg'a qildi. 8 yildan buyon taekwondo ITF sport turi bilan shug'ullanib kelaman va hozirda birinchidan qora belbog' sohibi sport ustaligiga nomzodman. 2019-yil Qirg'izistonda bo'lib o'tadigan Osiyo chempionatiga tayyorgarlik ko'rayotgan paytimda musobaqaga 5 kun qolganda o'sha mashg'ulotlar jarayonida qattiq tan jarohat oldim. Ya'ni qo'lim ikkita joydan sinib, oyoq to'qimam uzilgan sababli bu musobaqada ishtirok eta olmadim. Lekin o'shanda bildim, menga o'sha birinchi tez tibbiy yordamni barcha inson bilishi kerak ekan. Tushkunlikka tushmadim. Qaytanga yanada olg'a intilib, bitta emas, ikkita sport turiga qatnash boshladim. Hozirda 18 karra O'zbekiston chempioni, 17 karra O'zbekiston kubogi g'olibi, 8 karra Toshkent chempioni, 2 karra Osiyo chempioni hamda 2 karra xalqaro musobaqalar g'olibiman. Kelajakda albatta bundan-da yuqori musobaqalarda qatnashib, bundan-da katta musobaqalarda qatnashib, O'zbekiston bayrog'ini yana ham ko'kka ko'tarishga va'da beraman. Sparking bor, yap-yangi bersam bo'ladimi? Mendan. Men qizim o'qishga kirsa beraman deb o'yladim, lekin siz bunga zasluj qilasiz, ko'proq ish qilgan ekansiz O'zbekiston uchun. Sizga berganim ma'qul. O'z shaxsiy hokimiyatdan emas. Uchrashuvda nafaqat mushtariy kabi maktab o'quvchilari, balki akademik litsey va kollej hamda oliy ta'lim muassasalari bitiruvchilari ham ishtirok etdi. Ular o'zlari erishgan yutuqlari bilan o'rtoqlashishar ekan duch kelayotgan muammolarga yechim topishga yordam berishni ham so'rashdi. Koronavirus sababli ko'pchilik yoshlar IELTS imtihonini topshira olishmadi. Chunki British Council IDP yopiq bo'ldi. Ochilganidan keyin ko'pchilik yoshlarning oilasida, ya'ni moddiy taraflama imkoniyat bo'lmadi IELTS topshirishga. Mana shuni iltimos qilib qolardimki, Toshkent shahar hokimligidan agar IELTS to'lanib bersa, men o'ylaymanki, ular yanada bilim olishga, yangi narsalarni o'rganishga, vatani uchun, Toshkent shahar uchun, shahar rivojlantirishi uchun o'z hissalarini qo'shadigan umiddaman. Qancha bor shunga o'xshagan yoshlar? Hozirning o'zida anchagina 20 dan ortiq yoshlar bor shu yerda biz gaplashib anaqindik. Yo'q, bu sizlar, bu yerdan boshqalar ham bormi yana? Shaharda ko'p-ku. Bor, bor. Qanchasi bo'lsa to'lab beramiz. Ayni topshiraman sizga. Shuningdek, yoshlarni poytaxt hokimining yoshlikdagi orzulari, erishgan yutuqlari hamda u duch kelgan muammolariga qanday yechim topgani ham qiziqtirdi. Xalqaro jurnalist bo'lishni chindan qattiq xohlaganman, juda ham xohlaganman. Diplomatga diplomat bo'lish kerakida, o'sha vaqtda biz o'qishni bitirgan vaqtimizda xalqaro diplomatiya instituti ochildi. O'shaga kirishga dokumentlarni topshirdik, lekin men kira olmaganman. Siz na hokim, na biznesmen bo'laman deb o'z paytida u rejani qo'ymagansiz. Yo'q, yo'q. O'sha vaqtda men tengga kirganlar hozir bir qancha davlatlarda elchi lavozimida ishlab kelishyapti. Hokimlik, hokim bo'lgungacha ham xayolim kelmagan edi, to'g'risini aytsam. Shuning uchun u mehnat orqasidan balki boshqa nimalardandir. Avvalambor xudoning inoyati. Uchrashuv davomida oliy ta'lim muassasalari bitiruvchilarini ish bilan ta'minlash, ixtirochi yoshlarga imtiyozlar ajratish, nogironlarga sharoitlar yaratish bo'yicha ko'rsatmalar berilib, kasb-hunar va xorijiy tillarni o'rganishni istagan yoshlarga esa bepul ta'lim olish uchun monomarkazlarga yo'llanma ajratildi. Erkin muloqot shaklida o'tkazilgan uchrashuvda Toshkent shahar hokimi tomonidan hokimlik tizimidagi boshqarma va tashkilotlarga 150 nafar bitiruvchilar ishga joylashtirildi. Shuningdek, biznes loyihalari bilan ishtirok etgan kasb-hunar kollejlari bitiruvchilariga imtiyozli kreditlar ajratish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Bundan tashqari, bitiruvchilar davlat tashkilotlari, tadbirkorlik subyektlari tomonidan bo'sh ish o'rinlariga ishga taklif etildi. Gulnora Qoraboyeva, Asror Ibrohimov, yoshlar.